Men Rasulov Jaloliddin Kamoliddinovich, 1978-yil tug'ilganman. İş faoliyatimni oddiy o'qituvchilikdan boshlaganman. Kollej sistemasida 25 yildan beri ishlayman. Ta'lim sohasida ko'p o'qituvchilik qilganmiz, rahbarlik qilganmiz, direktorlar bo'lganmiz. Hozirgi davrimizda o'qituvchilar, murabbiylarga juda katta e'tibor bo'lyapti va hokimlar ichida yaxshi hokimlardan yoki yaxshi hokimlar, zo'r hokimlardan desam bo'ladi. Shuhrat Qo'shayevich Abdurahmonovni men juda maqtasham emas, o'zi haqiqat gapirish kerak. Shuhrat Qo'shayevichimiz biz o'zimiz shaxsan o'zimiz ustozim. Yosh kollej direktori bo'lganimda juda katta ko'p qo'llab-quvvatlagan. Qo'l ostida boshqarma boshlig'i bo'lib ham ishlaganman. Kollejlar boshqarmasining boshlig'i. Shu yerda juda katta xalqqa ta'limga e'tibori, qolaversa ko'p chet eldan kelayotgan mehmonlar bilan gaplashishi, har bir talaba bilan o'z gaplashardi. O'sha paytda kollej sistemamizda juda kattalik qurilish sistemalarimiz, kollejlarimiz jiddalik qurilishlarda sohalarda juda orqada qolgan paytlar edi. 2011-2015 yillarda ishlagan bo'lsam, Shuhrat Qo'shayevich imini 2015 yili boshqarma boshlig'i bo'lib ishlagan bo'lsam, Shuhrat Qo'shayevich mana men o'sha paytda 35 yillarga kirgan bo'lsa, yoshgina bola edim. Haligi odam bilan 3 oy qimillamasdan har bir kollejga borib, kerak bo'lsa mana qo'pol bo'lsa ham gapiray, yer to'lasidan tortib tomgacha chiqqanmiz. Men o'zim bakvat o'tib turib, shu odamni orqasini yeta olmaganman. O'shanda adashmasam, uxlamasdan, choy ichmasdan, abet qilmasdan, sahalik qilmasdan shu odam bilan 3 oy birga yurib 10 kilo ozib ketganman. Lekin 10 kilo ozishim misol uchun anaqa emas, lekin Shuhrat Qo'shayevichning jo'shqinligi, olovi borligi hozir ham borda shu insonda. Demoqchiman, shu insonni avvalambor mana ro'za ayyomlari turibmiz. Alloh o'zi panohida asrasin. Qilayotgan ishlarini xalqimizga ko'rib turibdi. Xalqni duosini olgan inson. Bizni ham ustozimiz bo'lgan. Yaxshi inson deb bilaman. Aka, mana Andijon shahar hokimi G'ofurjon G'ulomjonovich haqida fikrlaringiz qanaqa? G'ofurjon G'ulomjonovich bilan u meni gapirishim hojati yo'q. Sabab mana ko'rsatuvni ko'rayotgan, bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlar o'zi biladi. Xalq ichida kerak bo'lsa domlar ichida yuribdi, kerak bo'lsa tunda svet bormi, gaz bormi, har bitta podyezdga kirib o'zi so'rayapti. Va o'zi biz shu narsani xohlab qo'pol gapirganda hokimlar men tilimda hokim kim? Hokim aslida xalqni quli hisoblanadi. Meni hisobimda o'qituvchi sifatida aytaman, hokim xalq quli. Sabab xalq saylaymiz prezidentimizni, prezidentimiz qo'ygan inson va prezidentimiz jo'natyapti, bor xalqini kamchiligini, dardini bil. Va shu shahar hokimimiz mana uncha bo'lmadi ishini boshlagani, lekin ozgina vaqtda ham xalqni mehriga, xalq muhabbatiga erishdi. Sababi har kuni kech payt svet o'chdi, balkonga qaraydi bola odam, hokimni ko'radi. Nima xizmat? Shu yerda turib topshiriqlarni aytyapti, svetini yoqyapti, gazni qilyapti, issiqlikni majbur beryapti. Demoqchiman, oldingizda svetidan bo'lmasin, gazdan bo'lmasin, lekin oldingizda hokim xuddi o'shanga o'xshab sizga o'xshab yursa, xalqimiz achchig'i chiqmaydi. Xalqimiz ham meni turgan hokimim, saylagan, ishongan hokimim, prezident ishongan odam turibdi-kan degan fikrda mayda ko'ngil anaqa bo'ladi. Oldingi hokimlar nima qilardi? Kabinetda o'tirib, buyruq berib qo'yardi, bu yerda svet bormi, yo'qmi, odamlar nima berishadi. Men ham o'zi shu sohada hokimiyatdan chiqqanman. O'sha paytlarimizda hokimlarimiz haqiqatda kabinetda o'tirib ish bajarishardi xolos. Hozirgi hokimlar bo'lsa, oyog'i bilan yurib, qo'li bilan ushlab, kerak bo'lsa o'zi boryapti. Kerak bo'lsa xonadan. Xonadan kirib nima anaqa prezidentimiz bosh mana. Prezidentimiz ham mana har bir xonaga kirib chiqyapti-ku. Mana kecha kuni yo'llarda ko'rdim, men juda ta'sirlandim. O'zi mashinani minib qaysidir bir rayonga bordi, adashmasam Denovga boribdi. Denovda yo'l bunaqa bo'ladi deb o'ylamadim. Sabab Denovda bizning ham tanishlarimiz bor, borib kelishadi. U Denovda yo'li bunchalik degan fikr. O'zi prezident yurib qachon bo'lgan? Prezidentimiz borgandan oldin asfalt borardi. Asfaltdan borib kelardi. Oldinga anaqa. Endi ona sovet davrida men endi yosh bola bo'lganman, uni gapirmasa ham bo'ladi. Lekin bunaqa prezidentlar, bunaqa hokimlarni Allohim bizga berdi-da. Demoqchiman, bu ikkala hokimimizga ham, prezidentimizga ham avvalambor sog'liq tilayman. Xalqimizni duosini olgan insonlar umrlari uzoq bo'lsin. Ta'lim sohasida qanaqa ketasiz? Ta'lim sohasimiz bo'yicha hozir juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Oldingi kollej sistemalarimiz butkul yangi tizimga o'tkazildi. Maktab sistemasi, maktab yo'nalishi kasb, hunar, ta'lim maktablariga almashtirildi. Endi oldingi tizimga nisbatan hozirgi tizimimiz qanaqangi anaqasi bor. Oldingi tizimimizda biz partada o'tirib 3 yil davomida dars o'tardik. Ana endi hozirgi tizimimizda 2 yil bo'ldi. 2 yil ichida 1 yilda mukammal o'zini bilimini olyapti. 2-yil o'zini sohasi bo'yicha o'sha zavodga, o'sha
sartarosh bo'lsa sartarosh joyiga, mashina sotadigan bo'lsa mashina sotadigan, zavodga bo'lsa zavodga borib o'zida qo'lida ko'rsatyapti. Значит, u bolani 3 yil o'qitish kerak emas, 2 yil o'qityapti. Birinchisi amaliy, ikkinchisi praktika. Ya'ni praktikada o'z odam bo'lyapti va zavodlarga qanaqa qulaylik bo'lyapti, zavod u bolani olgandan keyin ishga boshqatdan o'qitmaydi. Masalan, Devo zavodida odam birinchi ishga kelgandan keyin uni Koreyaga borib o'qitardi, tilni o'rgatardi. Hozir shu maktablarimiz shu ishni bajaryapti. Va tayyor kadr tayyorlab, hozir hali diplomni olmasdan oylik olishyapti. Masalan, hozir boshqarma boshlig'imiz Xurshid degan o'zimiz ukamiz o'p qoldi. O'shani men ko'p Facebooklardan anaqasini ko'raman. Haqiqatan u bolaning mehnati juda katta. Shuhrat Qo'shoqovich qo'llab-quvvatlashida har bitta maktabga, har bitta o'quv yurtining muassasasiga borib, senga nima ekan? Mana bu zavod, mana bu maktab. Keling, birlash, gaplashish, bolani tayyorlab, mutaxassis tayyorlab. Shuning bilan hali yoshgina bolamiz o'qiydi, ertaga ko'zini ochgandan keyin qayerga borganda dovdirab qoladi-da. Hokim turganda oldida direktor bilan. Mana senga zavod desa, har bir bolada ham ichida baquvvat bo'ladi. Meni orqamda hech bo'lmasa hokim turibdi. Shu yerdagi kelajagim bor. Ishim bilan ta'minlayman. Xudo xolasa men xudo xolasa kelajagim anaqa emasligiga ishonch bo'ladi va ishga kiradi. O'sha tomonlarimi ta'lim sohasi bo'yicha juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Hozir mana hozir universitet sohasi bo'yicha ishlayapman men. Yangi iqtisodiyot va pedagogika universiteti ochildi, xususiy. O'sha yerda hozir prorektor bo'lib ishlayapman. Shu prezidentimizning ham juda katta hissasi bor. Shu universitet ochilishi bo'yicha yaxshi xususiy universitet ochilish kerak. Men juda katta tarafdorman. Nimaga? Sababi hozir o'shda yurtlarimiz bor, universitetlarimiz bor. Ulardan kelayotgan bolalarni men o'qitdim. Ularni qanaqangi qobiliyati, qanaqangi bilimini ko'rdingda. Demoqchiman, bu narsani men juda katta tarafdorman. Nimaga? Birinchi o'rinda qizlarimiz, bolalarimiz chet elga borib, Qirg'iziston ham chet el, borib sarson bo'lib, unga-bunga borishmaydi. Ikkinchisi, u yoqdan kelayotgan bola, u yerda o'qitayotgan bola bilimsiz bo'lyapti. Men 100% kafolat beraman. Sabab u yoqqa borgan bola boradi, bitta domda ikkita xona uy, bittasi boshlig'i bo'lsa prorektor yoki rektor bo'ladi, kotibasi ham o'qituvchi. Boradi, qo'pol gapirganda zachotkasini olib boradi, hamma narsasini kerakli puliga qo'y qo'yib beryapti. U bola nimani olyapti? Yomonlikni o'rganyapti xolos. Va prezidentimiz hozirgi kunda mana kimingni salohiyating bo'lsa, kimingni binoying bo'lsa, marhamat, xususiy taslar qatorida hozir Vizus ro'parasida yangi binoda ish boshlayapmiz. 6 yo'nalishimiz bo'yicha o'qishni boshladik. Haqiqatan shu o'shga chiqqan bolalarimizni qaytardik. Hozir bizda 1,5 mingta bola o'qiyotgan bo'lsa, birinchidan valyutamiz o'zimizda qolyapti. Ikkinchidan bolalarimiz sarson bo'lmayapti. Uchinchisi eng katta narsa bilim. O'shdan ololmagan bilim, yomon oladigan bilimlarni har xil narsalar olib kelgandan ko'ra o'zimizning uyimizda bolalarimiz o'zimizning bilimimizni olyapti. O'sha tomonlama zo'r bu. Hozir mana anjarimiz o'zida ham 4-5 ta xususiy universitet ochilib ketdi. Xudo xolasa bundan keyin ham ko'proq ochiladi. Shu yangilik bo'layotgan narsalarimizni shu tomonlarga juda qo'shilaman. Ta'lim sohasida juda katta revolyutsiya bo'lyapti. Sabab bizda oldin unaqa narsalar yo'q edi. Narsa qog'oz deydi. Qog'ozda bo'lsa, rasmda bo'lsa bo'ldi. Hozir o'zi ushab, o'zi ko'rib ana qildi. Tem bo'lib hozir yolg'on gapirish ham hojat qolmadi, hamma narsa o'zi oshkor bo'lib ketdi. Paxta sohasi masalasi bo'yicha men oddiy o'qituvchi bo'lib, shu tilim tishim chiqqan, mel ushagan kunimdan boshlab, mel bilan birga paxta ushaganman-da. Endi u paytda siyosatimiz qattiqida, paxta sohasimiz bo'yicha sirdan qamal bo'lib tushgan va paxtamizni sotishimiz kerak edi. Men unga qarshi emasman. Lekin men qarshiman ziyolidi, doktorni paxtaga chiqarish, ko'chaga chiqarishga juda qarshiman. O'sha paytda ham rahbar bo'lganimda ham, direktor bo'lganimda ham, o'qituvchi bo'lganimda shunga qarshi chiqqan. Lekin Xudoga beada shukr, prezidentimiz Shavkat Miromonovich 2016 yili bo'lib bir chiqargan narsasi paxtani yig'ishtir, o'qituvchi o'qituvchiligini qilsin, doktor doktorligini qilsin. O'shandan keyin paxtadan ketdik, hokimlar haqiqiy anaqasi ochildi o'sha tuman hokimlar. Sababi men xafa bo'lardim, men o'zi yordamchi bo'lib boraman, terimga yordam beraman deb labbay chiqqanman qog'oz bilan. Borib terib paxtani olib borsam, sen nimaga 100 kilo termading, 99 kilo terding deb yana meni boshimga yong'oq chaqardi. Men o'zi yordam borgan odam bo'lsam, bekarga borayotgan bo'lsam, o'zimni cho'ntagimdan pul qilayotgan bo'lsam, o'zimni cho'ntagimdan etak olayotgan bo'lsam, to'g'rimi? Qarang, qanaqa nohaqlik. Qolaversa, ashu paxta paytda juda ko'p anaqa 2015 yil boshqarma boshlig'i bilan paxta masalasi bo'yicha Shuhrat Qo'shoqovich bilan juda katta spor ketardi. Shuhrat Qo'shoqovich darslardan anaqa qilmaydi desa, yo'q, chiqar, yarim mingni chiqarasan, talabalarni chiqarasan, balomat deydi. O'qituvchi yoshligidan ota-onasi nima deb o'qitgan doktorni? Ha? Shu qora kiyimoyga anaqa qilmasin, noni yarimta bo'lmasin deb turib oliy ma'lumotli qilgan. Oliy ma'lumotli qilish juda qiyin. O'qituvchi bo'lish undan ham qiyin. Men har bir o'qituvchidan so'rasanglar, o'qituvchining nonini yeyish uchun temir tishdan tishi bo'lish kerak. Demoqchiman, o'qituvchi mana ko'pana ko'ryapsizlar, 10 yildan keyin o'qituvchining nervi, sog'lig'i ketadi. To'g'ri, Sovet davrini eslash hojati yo'q. Sovet davrida 15 yil ishlagan o'qituvchini psixdispanserdan bekarga davolashadi. Bu fakt bu. Ana endi hozir unaqa. Ana shunchidan hozir o'qituvchilarimiz kim yomonlayapti?
bolasi masalan men yoshligimda maktabda o'qiyotganimda o'qituvchilar haqida. Nimaga urardi? O'qituvchi hech qachon ertaman chiqib, men bola bolani jala oldimni yoki paronchidan uraman deb chiqmaydi. U bola tarbiya beradi. Men masalan agar meni farz o'qituvchi urayotgan bo'lsa, men undan so'ramayman. Nimaga o'qituvchi bekardan menga urmaydi yoki so'kmaydi? Sababi hozir bolalarimiz ham sirishki mana qo'yib ketdi-da. Demokratiyami bu bilmayman, oshkoralikmi? Bizochun biz paytda to'g'ri. Har bitta narsani ota-onamiz saqlardi. Lekin o'zimizda ham anaqa bo'lardi-da. Urmagan lekin chaqiraman yoki ayin chaqiraman maktabga desa domla, ayamdan dadam chaqiring, meni urib yevaring, men roziman derdi. Hozir unaqa emas. Telefoningni olib qo'y, ablah deb qo'ysa, butun avlodi bilan kelib, bechora oqsoqol tampiri bilan kelib, hali bechora o'qituvchini yeydi. O'qituvchini hozir himoya qiladigan narsa yo'q. Dorvazlar mahkamamizni telefon masalasida qarorlar. Sab telefon shaxsiy mulk. Buni konkret telefon masalasi bo'yicha dars paytida ishlatmaslik, dars paytida olmaslik, o'qituvchining shaxsiy darsini rasmga olib yoki bunaqaga olib telegramga chiqarmaslik, degan qonun chiqarish kerak degan tarafdor. Nimaga deyotganim, men o'zim deputat bo'lganman. 2011-yildan 2 marta saylov o'lgan, xalqdan ishonchini qozonganim uchun 2 marta saylov bo'lganman. Shunda ham o'zimcha qo'shimcha narsalar berganman. Lekin o'shalar qolib ketdi. O'qituvchini himoya qilmasa, doktorni himoya qilmaydigan bo'lsa, o'qituvchi tashlab qo'yadi. O'qituvchi bilim bermagandan keyin bizning kelajagimiz yo'q. Sababi har bitta odam, masalan men ham nanna deyishni o'rganish uchun o'qituvchi kerak. Hech qachon ota-ona sen mana qasan, sen anaqa ota-ona oilasini madaniyatini anaqa qiladi. Lekin o'qituvchi bilim beradi. O'sha bilim bilan odam shakllanadi biz anaqamiz. O'qituvchi bo'lmadi, bo'lmaydi. Shuning uchun chet elda misol uchun tajribasini olishni ko'p anaqa qilishyapti. Avvalambor o'qituvchilarimizni oldingi paytlarda ham achinarli narsa bu. O'zim ham juda katta anaqa qilardim. Ko'chalarda shupurtirish, axlatlarni oldirish, ko'chani oxlatish, balonbattar qashincha faqat shu o'qituvchilik qilmaslik uchun hamma narsa bor. Endi bechora o'qituvchi o'yling, ko'chani shupuryapti, oxlayapti. Talaba o'tib ketyapti. Nima deb o'ylaydi? Ye, domla xormaydi dedi. Yana bitta qo'shimcha olib beray domla dedi. Shupurgimni oxlaymi? Shuni ber, shuni qilib qo'ying. Bizga dars o'tkundan ko'ra, deydimi? O'qituvchini hurmati nolga aylanib bordi. Mana endi qaytarish vaqti keldi. Hozir to'g'ri oilalarni qilyapmiz, ko'chadan chiqarib oldik, o'zining ishini qilyapti hozir. Tayyor sinfxonalar, tayyor oyligini qilib berdik, texnika, maktablarni qurib berdik. Ana endi talab qilish kelganda biz. Sabitdan uchun ona ordimi yoki olmanimi pishib meva qilguncha qancha vaqt ketadi? O'qituvchilar saralab olyapmiz, deyapmiz. O'qituvchini saralash uchun to'g'ri. Buni birinchi anaqasini to'g'irlashimiz kerak o'qituvchi saviyasini. Oylikni beryapmiz, to'g'ri, zo'r qilib. Lekin uning ichida o'qituvchilarni ko'p narsani qilmaydi. O'qituvchi individual tashab qo'yish kerak. Hozir nima qilyapmiz? Ma'ruza matn, bir bola qog'ozga borib turib dars qilib bolalarni o'ylaydimi yoki qog'oz to'ldiraman? Hozir meni fikrimcha hozir elektronik narsa. Biz masalan institutimiz shuni qilyapmiz. Hems varianti bor. Bahoni qo'yadi. Kredit modul tizimi bo'yicha dars o'tilyapti. Bolani o'zi tashab qo'ygan. 40-60 deyiladi bu. 60% o'g'lim o'zing o'rganib kel. Sen kelib menga mavzuda aytib berasan. Mavzu to'lmayapti. Qarang, chet eldan anaqasi bu. Shu hamma narsa shu yangi prezidentimiz orqali bo'layotgan narsalar. Men xursand bo'lganim, hozir ham mana o'zini ko'rsam aytaman. Quchoqlab bo'lsa ham paxtadan qutib turganingiz uchun. Ko'chalarni tozalashdan, ko'chalarni oxlashdan, har xil balon battar uning qo'shimcha narsalari ham bor. Men direktor bo'lib bu ichida qozonda qaynovurib, mashinada kaltasini urib, boshimda yong'oq chaqilavurib qo'yib ketganman-da. Shuning uchun ana eng katta rahmatimni shu prezidentga aytaman, ko'rsaman aytardim. Adashmasam, deputat bo'lganimizda, prezidentimiz kelganda to'g'animizda ko'rishganmiz. Biz endi so'zga chiqarishmagan, qolganlar so'zga chiqqan o'sha paytda aytmoqchi edim shu gaplarni. Paxtadan ozod qilganingizni va ko'chadan ozod qilganingiz o'qituvchim. Mana endi biz ishlab beramiz degan fikr qilib o'tdim. Bek Qo'shoqboyevich va Andijon shahar hokimi. Shu narsani hozir aytmoqchi edim. Men endi hozir xalqimiz ko'rib turibdi, uni men xalqimni oldida aytishim shart emas, xalq o'zi biladi.